Qizing turdimi? Ha, 2da salonga ketdi. 8da qaytadi. Yo'qma yo'q, 8gacha qo'yaman ekan. Qulog'imni sochim bilan bekitib yurganman-da, bugun to'yim, endi nima qilaman? Xavotirlanmang, asalim. Men professional bo'lib ketganman. Qulog'ingizda super kley bilan yopishtirib qo'yamiz. Hamma shustiringlar choyxonachi bo'lgan. Ayta chollarga osh kirganda qoshiq kirmagan. Tezlash qo'yag'lar. Ha, dadasi chaqirdingizmi? Men senga necha marta aytganman, ukangni skladga qo'ymaylik deb. Bitta bilan da ichib olibdi. Amin. Avullama. Borgan joyingda toshdek qotdi. Qo'shganing bilan qo'sha qaring. Ya nima bo'ldi? Super kley qo'yib yubordim.